Assalomu alaykum, yaxshilar, BKK TV'ga xush kelibsiz. Biz o'z ish faoliyatimizni boshladik, qani ketdik. Barchangizga Ramazon oyi qutlug' oyi muborak bo'lsin. BKK TV'dan ko'rishib turganimizda juda ham xursandmiz va biz o'zimizning quvnoq va ijobiy fazilatlarga ega bo'lgan videolarimizni sizlarga ulashishdan juda ham xursandmiz va bizda birinchi video. Ko'rib o'z bahoingiz bering. Like tugmasini bosishni hech qachon unutmang do'stlar. Bu oyda fazilati boshqacha. Bu oyda barakasi boshqacha. Bu oyda Xudoga e'tiqod qilib halol xizmat qilgan har bir xalqqa, har bir davlatga o'zi barakasini beradi. Agar shunga biz munosib bo'lsak, men o'ylayman, mana shu munosib bo'lish uchun biz albatta bugungi hamma gaplarni amalda oshirishimiz kerak. Ramazon oyining mazmun mohiyati mujassam bo'lgan shukronalik, mehr oqibat, muruvvat va saxovat, tinch va osoyishta hayotimizning qadriga yetish, odamlarni bir-biriga yaxshilik qilishga da'vat. Men mana hozir mahallada uchrashib, oqsoqollarimizga aytdim, ginalarni unutayotgan oy. Kimdir qo'shni bilan, akasi bilan, kimdir sal xafa qilgan bo'lsa, ko'nida Xudo taolo aytgan unutishing kerak. Senga o'zi barakasini beradi, aql beradi degan. Shuning uchun mana shu osoyishtalik va hayotimizning qadriga yetish bu katta bag'ri kenglik. Hayotimizni mana shu qadriga yetish, qadriga yetish deganda tagida ham juda katta ma'no mazmun bor. Ana shuni qadriga yeta olishimiz odamlarni bir-biriga yana bir marta yaxshilik qilishga da'vat etadigan savobli amallar har birimizning hayotimizdan mustahkam o'rin olishiga albatta ishonaman. Ushbu qutlug' va barakotli kunlarda yaratgandan betakror el yurtimiz hamisha tinch va osoyishta bo'lishini sizlarga va oila a'zolaringizga hamda butun xalqimizga mustahkam sog'lik, salomatlik, qut baraka va baxt saodat yor bo'lishini so'rayman. Vatanimiz taraqqiyoti, yurtimizning obodligi va xalqimiz farovonligi uchun olib borayotgan barcha ishlarimizga qodir Alloh o'zi madadkor bo'lsin deb har birimiz mana shunday niyatlar bilan agar yashasak, qutlug' Ramazon oyida obod masjidlarda, faizli xonadonlarda o'qilayotgan duolar ijobat bo'lsin. Nimaga desangiz, har bir mana shu ulug' Ramazon oyida mana shu roza tutgan mu'min musulmonlarimiz, xalqimiz albatta yurtimizni tinchligi, osoyishtaligiga duo qiladi. Farzandlarini kamoliga duo qiladi. Ilohim, qutlug' Ramazon oyida mana shu o'qilayotgan duolar ijobat bo'lsin. Yurtimiz tinch, xalqimiz omon bo'lsin deb men yana bir marta butun xalqimizni mana shunday ulug' Ramazon kunlari bilan chin qalbimdan tabriklab, mana shu aytilgan gaplar hammasi yuragidan, mana biz birinchi marta O'zbekiston sharoitida mana shu Qur'on o'qish musobaqasini qilganimiz, bu duolar, bu o'qilgan suralardagi yangragan satrlar, men o'ylayman, butun xalqimizni qandaydir tinchlikka, osoyishtalikka, sadoqat bilan, shukronalik bilan yashashga da'vat va bu duolarni tagida juda katta ma'no mazmun bor. Bu ma'no mazmunni mana shu musulmon ummasida, musulmon davlatlarida, boy davlat, juda qudratli davlatlarda bunday islom dinini shunday buyuk ajdodlari bor davlat, bor millat dunyoda yo'q desak, mani ishoninglar, ko'p mana shu davlatlarda bo'lib, ko'p kitoblarni o'qishga harakat qilgan odam qo'lda sanash mumkin bunday davlat. Shuning uchun biz mana shunday ajdodlarimizga munosib bo'lib, mana shunday ulug' kunlar bizga yarashib, shu ulug' kunlarda hammamiz bitta yaratgandan tinchlik, osoyishtalik xalqimizga faqat farovon hayotni niyat qilamiz. Fursatdan foydalanib, mehnatkash va bag'ri keng olijanob O'zbekiston xalqini, jumladan faxrimiz va duogo'ylarimiz bo'lgan muhtaram otaxon va munis onaxonlarimizni kirib kelgan muborak Ramazon oyi bilan chin qalbimdan muborakbod etmoqchiman. Shu qop
qatorida barcha kanalimiz a'zolari va jamoamiz nomidan ham prezidentimizni yurtboshimizni Ramazon ayyomi bilan tabriklab qolamiz va keyingi videoga o'tishdan oldin ozgina izoh berib o'tmoqchiman. Bu otaxonga to'g'risi o'zim ham hayron qoldim. Bu otaxonning yoshida bunday fazilatga ega bo'lgan insonlar juda ham kam. Va bu otaxonga o'z layklarimizni ayamaymiz do'stlar. Videoni ko'ring va baho bering. O'z izohlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Qor etib osu tanim aytingiz nega xudoga o'lmading to'at qilib ostanga yumoqliq bo'z xayib qilmang kafan aylangiz eski choponim ne kafan rafqat qilib ip solib sudrang oyog'im dun lahatga borgicha kim mani ko'rsa xudoga yig'lasin ibrat qilib Shumligimdan biz qutuldik divan piri juvon tobutimni orqasidan tosh oting kulfat qilib Ey huvaydo yig'lamay nechun yurursan shodimon turgay oldingda sani bisyor yo'l xop u xato aytadilar o'zlarini gunohkor hisoblab tongrina qildim xudoyo Yaxshi torat menda yo'q. Yo'q. Beriyo ixlos bilan xopli xavas menda yo'q. Yeri ko'kka sig'magay, qilgan gunohim behisob. Tavba deb ishlab yoqamni. Hech bir qo'rqinch menda yo'q. Odamida yo'q erur. Menda in sharmandalik. Bu yo'limni ko'rib ol, hech bir ibodat menda yo'q. Ey huvaydo, yuvralari bo'ladi. Nechun yurursan shodimon? Turga yolding dastari, bisyor yo'l xop u xato. Omin. Omin. O'zimizdan ham bitta aytib beraman. Ayting. Bu umrimni solib bozor Bebaho ketganiga yig'layman. O'zim yetmay qadriga behuda o'tganiga yig'layman. Boshim yostiqqa yetganda xudovando seni o'ylab, bu o'ylarni meni o'ylab kech umr o'tganiga yig'layman. Ochib ilkim xudovando so'rarman sendan iymonim. Amin. O'zing qilg'il menga shafqat Yalindim senga yig'layman. Nadomat birla ketdi. Necha yillar meni tashlab, bu umrim o'tkazib zoya, yerga botganimga yig'layman. Kiyim bildim seni o'ylab, sendan o'zga hech kimim yo'qdir. Qadirdon yori do'stlar, na farzandlar ishi yo'qdir. Yumilsa ko'zlarim bir kun, barcha qolganiga yig'layman. Bu dunyoga kelib do'stlar, yana ketganimga yig'layman. Omonatni berolmay, jafo tortganimga yig'layman. Safarga otlanib chiqsam, yana qaytib kelolmasman. Bu o'lmas mingan oti, yana qaytmas shunga yig'layman. Amin. Rahmat. Amin. Otim o'lmas hoji. Amin. Ko'pati endi shoshib. Amin. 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 Hammalaringni. Amin. Bu ayda bu amiz aytadilar, muhabbatdan muhabbat bo'lur payg'ambar. Muhabbatsiz kishidan qoch qo'ydi. Muhabbatlaring bor ekan, mana katta boshlaring kichik qilib, mashhur dargohga chiqib kelyapsizlar. Muhabbatlaring mindan ham ziyod. Amin. Alloh hamisha hammalaringni iymonlaringni baquvvat qilib, oqil qilsin. Alloh akbar, rahmat. Shirindan shakar bolajonlarimizni talaffuzda aytilgan har bitta she'r, har bitta maqola, har bitta ertak juda ham chiroyli yangraydi. Va shu qatorida 4 yoshlik atiga 4 yoshlik bolakay 99 ta Allohning har bir ismini yoddan aytib bersa to'g'risi bunga qoyil qolishdan boshqa ilojimiz ham yo'q. Ko'p gapirib o'tirgandan ko'ra videoni tomosha qiling, like tugmasini bosishni unutmang va kommentariyada o'z izohlaringizni bu shirin oy bola uchun qoldiring. Assalomu alaykum. Mening ismim Abdul Aziz. Men 4 yoshdaman. Hozir men sizlarga Alloh 99 ta ismini aytib beraman. Bismillahir rahmonir rahim.
الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المخيمين العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفور القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض البسيط الحافظ الرافع المعيز المجيل السامع البصير الحكم العادل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الراقب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البائس الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد المجيد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم الماهر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم الأف الرؤوف الملك الملك ذو الجلال والإكرام المقسيط الجامع الغني المغني المعني الظروف النافي النور الحادي البادي الباقي الوارث الراشد الصبور آمين الله بكنده بزغا حريات لا رجب قلب لا رمزنا باحتيار قلسن كتيرتكن خوش خبرلرمز билан шодлантирсин. Шифо лётканларимизга шифо, раҳмат излётканларимизга раҳм қилсин. Аллоҳ бу кунда биздан оғриқларни арис, зулматларни ёритсин. Бизни наҷот ила суорсин, яхшиликни барча туйниқлардан рисқлантирсин. Jannatdagi eng oliy ne'mat Alloh jamolini ko'rishlikni, eng oliy mukofot payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan jannatda jamlanishlikni so'rayman. Yurtimiz tinch bo'lsa, prezident oldida qor bola bo'lib yuray. O'qishni o'rganay. Askar bo'lib yuray, soldat bola bo'lay. Alloh akbar. Alloh akbar. Hayr. Va biz video bloglarimizni qo'yib borishda, joylab borishda davom etamiz. To'g'risi bu oxirgi qo'yadigan, ya'ni izohimizda juda ham to'xtalib o'tadigan mavzu bo'lganligi uchun ozgina fikrimni bildirmoqchiman. Hurmatli, aqlli qizlar, ya'ni juda ham chiroyli qizlar, iltimos sizlardan shu roza oyida tinch yub tursalaring. Shu uzunroq ko'ylak kiyib tursalaring, ana jinsovka-minsovkalar yig'ishtirib tursalaring, biz yigitlar ham o'zimizga kerakli bo'lgan savobni juda ham kuchliroq va oxirgacha yetkazib, roza ayyom oylarida oxirgacha ro'zalarimizni tutib, bexato va benuqsonsiz erishgan bo'lardik. Va shu qatorida hurmatli bolalarga ham o'zimning fikrimni aytib o'tmoqchiman, to'g'ri o'zim ham o'g'il bo'laman. Har xil o'sha kechqurun yuradigan qizlar bilan yurishimizni to'xtatib, o'sha bir chiroyli, ya'ni tungi kapalaklar deymizmi, o'sha insonlar bilan muloqotimizni ozgina yig'ishtirib tursak, menimcha bir qoyil qoralik darajasida ish bo'lardi, chunki ulug' Ramazon oyida albatta har bitanimiz o'zimizni farzimizni bajarishimiz kerak bo'ladi. Esa yangi innovatsion o'ylab topilgan asfaltni, ya'ni remont qilish uskunasiga
vaqtimizni ajratishga qaratamiz va videoda ko'rishingiz mumkin. Bu innovatsion g'oya albatta xalqning orasida hozirda ham tatbiq etilib, o'sha asfaltlarni remont qilishmoqda ekan. Marhamat, videoni ko'ring, o'z izohingizni kommentariyada qoldiring. Assalomu alaykum. Mana biz Samarqand viloyati Loyish shahriga kirish yo'lda turibmiz, M34 trassasida. Mana men mashinam bilan kelayotgan edim. Mana bular smala qilyapti mana bunday qilib yo'ldi. Mashinam dabdala bo'ldi, hech qanday znak yo'q. Mana u odamga aytsam, bu odam aytayaptiki, men boshlig'imni aytganini qilaman deyapti. Mana gapirsam ketyapti. Mas'uliyatdan qochmanglar aka. Mas'uliyatdan nima qochyapti? Nimaga siz shu tashkilotda egasiz-ku? Ko'rdingizmi? Aundayda rivojlanish qayerdan bo'ladi? Rivojlanish. Prezident qayerga gapiryapti? Kimga gapiryapti? Shunday qildi, dabdala bo'ldi mashinalar. Mana qiynalib, hamma mashinalar qiynalib ketyapti. Nima ahvolga tushdi mana? Shular shu shunday qilganiga. Mashina ahvolini qaranglar. Va bugungi vlog dasturlarimizda quvnoq videoroliklarga ham ahamiyatimizni qaratganmiz. Ko'pchilikda tug'ilgan savolga bugun aynan javob topildi deb o'ylayman. Chunki bundan keyingi qo'yiladigan videoda o'z javob olishingiz mumkin. Marhamat, videoni tomosha qiling, like bosishni unutmang do'stlar. Qiynalib ketdim, siqilib ketdim. Nima uchun seni laylik tashlab ketgan? O'l, qanaqa qilib meni laylik? Men odamman-ku, qanaqa qilib meni yo seni laylik tashlab ketgan? Ustozim ham aytgan menga, seni laylik tashlab ketganmish. Men odam bolasiman, men insonman, tushunasizlarmi? Umuman aloqam yo'q laylik bilan, degim keladi. Lekin rostdan laylik tashlab ketgan bo'lsa, yo 22 yoshman, u bu narsa men uchun yolg'on. Qanaqa qilib Okey, siz meni adam bo'lishingiz mumkin, qanaqa qilib? Siz meni oyim bo'lishingiz mumkin emas-ku. Siz tog'am, aka. Meni kichkinaroq ekan, balki ukamdir. Gapirlaring, sen gapiryapsanmi? Nahotki mashina meni oilam. Men babijon miyman laylik tashlab ketganiga. Yo'q, hurmatli yaxshilar, bugungi video dasturlarimiz shulardan iborat edi. Xudo xolasa keyingi dasturlarimizda ko'rishib qolamiz sizlar bilan. Sizlarni zeriktirmaslik uchun roza ayyomida, Ramazon oyida ulug' fikrlarga, hikoyalarga, ibratli voqealarga ahamiyatimizni ko'proq qaratamiz. Zotan bu oyda ko'proq yaxshiliklar qilishimiz kerak va yaxshiliklar ulashishimiz kerak deb o'ylayman. Hurmatli yaxshilar, sog'-salomat bo'ling. Agarda kanalimizga yangi kirgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni, like tugmasini bosishni va do'stlarga ulashishni hech qachon esingizdan chiqarmang. Xayr, salomat bo'ling do'stlar.